Boylik haqida gapirar ekanmiz, hayolimizga birinchi bo'lib yuqori texnologiya qiroliga aylangan Elon Musk yoki da Kenzo, Christian Dior, Louis Vuitton va Gavinchi kabi mashhur brendlarning otasi bo'lgan Bernard Arnold keladi. To'g'ri, bular biznes olamida katta muvaffaqiyatga erishgan insonlardir. Ammo insonlarning nazariga tushishni xohlamaydigan milliarderlar emas, balki trilliarderlar borligini bilasizmi? Dunyo aholisining ko'p qismi Saudiya Arabistonining qirollik oilasini qancha boyligi bor ekani u yoqda tursin, kim ekanliklarini ham tanishmaydi. Ammo bu oila dunyodagi eng badavlat oilalar qatorida oldi saflardan joy egallab kelishmoqda. Bu oila 1.8 trillion dollarga egalik qiladi. Qanday qilib deysizmi? Hozir biz sizlar bilan Saudiya qirollik oilasining huzuriga tashrif buyuramiz. Aynan Qirol Salmon bin Abdul Aziz Al Saudning taxtga kelishi va nimalarga egalik qilishi haqida yaqindan bilib olamiz. Qirol Salmon Saudlar oilasining a'zosi, Saudlar sulolasi 18-asrga borib ulanadi. Bu oila o'zining ulkan daromadini tabiiy neft resurslaridan topib kelmoqda. Qirol Salmon Abdul Aziz bin Abdurrahmon Al Saudni 45 ta o'g'lining biri bo'ladi. Ha do'stlar, to'g'ri eshitdingiz. Qirolni 45 ta o'g'li bo'lgan. Qirol Salmon va uni 6 aka-ukalari yoshligidan ancha hashamatli hayot kechirishgan. Sababi ularning onasi Ibn Saudni eng suyukli ayoli bo'lgan. Qirol Salmon esa ko'proq hurmatga sazovor bo'lgan farzandlardan edi. Ular Riyod shahrini oldida joylashgan, otasi tomonidan qurilgan Murabba deb nomlangan saroyda katta bo'lishgan. Bu saroy 2 etajdan iborat bo'lib, 32 xonasi mavjud. Qirol maktab yoshiga yetgach, u maktabga borishni boshlaydi. Ammo oddiy maktabga emas, uni otasi Ibn Saud farzandlari uchun maxsus shahzodalar maktabini qurdiradi. Albatta, bu yerda yana bir qancha davlat elitalarining farzandlari ham tahsil olishgan. 19 yoshga yetganda Qirol Salmon o'zining birinchi ishini qirollik boshqaruvida boshlaydi. 1954-yildayoq u Riyod provinsiyasini boshqaruvchisining o'rinbosari, keyin 1963-yilda esa o'sha provinsiyaning boshqaruvchisi bo'ladi va bu hukmdorlik 48 yil davom etadi. O'sha vaqtdan boshlab u sahroga botgan Riyod shahrini katta metropolisga aylantiradi. Osmonupar binolar, katta savdo va biznes markazlari bilan shaharni to'ldiradi. O'sha vaqtlarda u Yevropa va g'arbiy mamlakatlar bilan do'stona munosabat o'rnatishni istamaydi. Ammo keyinchalik ko'p mamlakatlar neftga katta ehtiyoj seza boshlagandan so'ng tashqi eksportlar yo'lga qo'yiladi. Vaqt o'tgani sari shu uning shohratiga shohrat qo'shilib boradi. 2011-yili u bosh vazirni ikkinchi maslahatchisi, keyin esa mudofaa vaziri bo'ladi. 2015-yili qirollik rolini ijro etib kelgan uning katta akasining dafnidan so'ng u Saudiyani qiroli etib tayinlanadi va Yamanni qirollik oilasi bilan munosabatlari yomon bo'lganligi sababli u o'sha yiliyoq urush boshlaydi. Urushda kasetni bombalar ishlatilishi oqibatida 100 minglab aholi o'limga yuz tutadi. Qirollik oilasi doimiy siyosiy tanqidlar ostida bo'lgan. Ularning aksari Qirol Salmonning o'g'li Shahzoda Muhammad bin Salmonga qaratilgan. Hatto shahzodani boshqaruvga kirib kelishi ko'pgina siyosiy muammolar bilan bog'liq. Sobiq shahzoda Naifni lavozimdan olib, o'rniga shahzoda Muhammad tayinlangan. Shahzoda boshqaruvga kelganidan so'ng barcha siyosiy dushmanlarni, ya'ni katta tadbirkorlar va boshqa shahzodalarni korrupsiyada ayblab, qamoq jazosiga hukm qildirgan va bir qancha toifalarni ham quvg'in qilgan. Quvg'in bo'lganlarning ichida Jamol Ahmad Kashogiy nomli mashhur jurnalist ham bo'lgan. Bu jurnalist qirollik oilasini, aynan shahzodani ko'p tanqid qilganligi sababli u davlatdan quvg'in qilingan edi. Keyin esa Turkiyaning Istanbul shahrida uni o'ligi aniqlangan. 2018-yilda CIA, ya'ni AQSh Markaziy razvedka agentligi Jamol Kashogini o'limi shahzoda Muhammad tomonidan buyurtirilganligini isbotlagan, ammo natijada hech narsa o'zgarmagan. Qirollik oilasi aslida qanchalik boy? Mavzuni boshida aytib o'tilganidek, qirollik oilasining daromad manbai tabiiy neft resurslariga bog'liqdir. Davlat tasarrufida bo'lgan katta neft qazish va qayta ishlovchi Saudi Aramco nomli korxonasi qirollik oilasining daromad manbaidir. Bu korxona 1.8 trillion dollar bozor qiymati bilan dunyodagi 4-chi eng daromadli korxonalardan biri deb hisoblanadi. Bu korxona dunyoda katta tabiiy neft zaxira va kunlik katta ishlab chiqarish hajmi bilan dunyoda 2-chi o'rinni egallaydi. Qirollik oilasini boshqa a'zolar ham kompaniya aksionerlari.
Qirol Salmon esa Londonda neftga bog'liq bo'lgan bizneslarni ham boshida turadi va rasmiy xabarlarga ko'ra 35 million dollarlik uylarga ham egalik qilishi aytiladi. Bu hali Qirol Salmonga tegishli bo'lgan mol-mulklarni yarimi ham emas. Saudiyada qirolga tegishli bo'lgan bir-biridan hashamatli 4 eng asosiy saroylar bor. Riyodda joylashgan Al-Yamama saroyi qirolning eng asosiy va xohishiga binoan tarzda qurilgan turar joylardan biri. Bu saroy 8 qavatdan iborat bo'lib, marmar tosh bilan bezatilgan. Toza ipakdan tayyorlangan gilamlar, xrustaldan tayyorlangan qimmatli ustralar va hatto qo'lda chizilgan naqshlar ham tillo bilan bezalgan. Bular saroyni tasavvur qilib bo'lmas darajada qimmatligini bildirib turadi. Bu saroy ham o'zgacha dizayni bilan odamni e'tiborini o'ziga tortadi. Ammo ozgincha kichikroq bo'lishligiga qaramay, o'zining milliy arablarga xos bo'lgan dizayni va qimmat, ammo antiqiy mebellari bilan esdan chiqmas taassurot qoldiradi. Qirolning navbatdagi saroyi juda ham mashhur, yangi, eng katta va eng qimmatga baholangan saroylardan biridir. Toza ipakdan tayyorlangan gilamlarni saroyni har yerida uchratasiz. Italiyadan keltirilgan marmar toshlar bilan dizaynlashtirilgan devorlar, saroydagi barcha mayda detallar ham o'z bahosiga ega. Misol uchun bu musir karzinkasi ham toza kumushdan tayyorlangan. Amerikaning 44-chi prezidenti bo'lmuş Barak Obamaning saroyga maxsus tashrifidagi suratdan qirol va mehmonning kursisi tillodan ekanligi va hatto stol ustida turgan salfetka qutisi ham tillodan ekanligi mehmonni ham nazarini chetlab o'tmadi. Qirolning saroylarini oshkora ko'ra olsak-da, ammo u o'g'liga nisbatan juda ham sirli. Rasmiy xabarlarga ko'ra, qirolni Londonda millionlarga baholangan turar joylari borligi aytiladi, ammo ular aholi e'tiboriga tushmasligi uchun kompaniya nomlari bilan yashiringan. Ammo shahzoda esa buni aksi. U qancha boylikka egalik qilishini hech kimdan sir tutmaydi. U 2015 yili dunyodagi eng qimmat saroylardan biri bo'lgan Chateau Louis deb nomlangan saroyni 301 million AQSh dollariga sotib olganligi bois barcha nashriyot yangiliklarini bosh sahifasidan joy olgan. Bu saroy Fransiyaning Versailles deb nomlangan shahrida joylashib, Fransiyaning qadimiy obidalarini aks ettiruvchi zamonaviy haytek usulda qurilgan. Saroyning umumiy yer sathi 32 gektarni tashkil etadi. Bu yerda tennisning kort va golf maydonlari ham mavjud. Saroyning zamonaviy fontanlari, chiroqlari va hatto suvni qanchalik balandga chiqishi ham telefon bilan boshqariladi. Saroy go'zal basseyn va ichki jakuziga ega. Bundan tashqari meditatsiya uchun maxsus, aql bovar qilmas akvarium bilan o'ralgan xonasi ham mavjud. Bu saroyda keragidan ortiq, aniqrog'i 10 yotoq xonalari bor. Guvohi bo'lib turganingizdek, devordagi naqshlar tillo bilan bezalgan va devorni o'ziga chizilgan qimmatbaho san'at asarlari insonni o'ziga rom qiladi. Uyni ichki qismi 5000 kvadrat metrdan iborat bo'lib, shahzodaga har qanday shohona ko'ngilxushliklarni qiyinchiliklarsiz o'tkazish uchun imkon beradi. Ovqatlanish uchun maxsus zal, hashamatli muzeyga o'xshash zallarga eng qimmat lustralar o'rnatilgan. Shahzoda boshqaruv ishlaridan charchagan vaqtlar u do'stlarini chaqirib, saroyni maxsus tungi klubida vaqtni maroqli o'tkaza oladi. Saroyni xonalarining biri 3000 ta turli xil alkogol ichimliklar bilan to'ldirilgan. Ko'rib turganingizdek, saroy tarixiy boyliklar va shu bilan birgalikda zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan. Shahzoda yana bir tarixiy san'at asari bo'lmuş Leonardo da Vinci'ning portretini turizi 50 million dollarga sotib olgan. Ha do'stlar, bu portret saroydan ham qimmat turadi. Ammo qirollik oilasi tabiatni har qanday injiqliklarini ochiq yuz bilan qarshi oladi. Shahzoda dunyodagi eng qimmat Seren deb nomlangan yaxtani ham e'tibordan chetda qoldirmagan. Bu yaxtani u 500 million yevroga sotib olgan. 5 yulduzli mehmonxonalarda mavjud bo'lmagan qulayliklar aynan shu yaxtada mavjud. Eng yuqori qavatda basseyn, quyoshli kunlarda dam olish uchun maxsus joylar, mehmonxonalar va har bir qavatda dengizni yaqindan kuzatishga imkon beruvchi oynalar bor. Grand pianino, ajoyib lyustra va nozik did bilan dizaynlashtirilgan shaxsiy xonalar. Jami 12 dam olish xonasi bor va bu yaxta 40 odam uchun mo'ljallangan. Yaxta suvi sho'r bo'lgan maxsus basseyni va spalariga ham ega.
Eng qiziqarlisi bu uni ortga qismdagi dengizni kuzatib dam olishga imkoniyat beradigan joyi. Shahzoda bu yaxtani sotib olishdan avval bu yaxta Bill Gates tomonidan haftasiga 5 million dollarga ijaraga olingan. Bugungi videomiz shundan iborat edi do'stlar. Kommentariyalarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.